Ertaga shanbalik, hammang aytilgan narsalarni olib kel. Formada kelishlaring shart emas. Keldinglar? San nima formada kelding? Man kecha kasallandim-da, eshitmay qolman. Qani spravkang? Jet formamni kiyib olaymi? Bol tezlash. Men daraxtlarni oqlayman. Man suv sepaman. Man ko'p to'g'inayman. O'ynataman men senlarni hozir. Hammang aytilgan ishni qilda. Futbolga, kompyuterxonaga qochib ketganingni ko'rmay. Shahboz kirsin qizlarga partang ko'tar. Men ham yordam beray, bir o'zi ko'tarilmaydi. Man o'zim zo'r ko'taraman, bu daraxtingni oqla. San sodani kam olib kelibsan-ku. San ham olib kelmadingmi? Man shakar olib keldim doskani artishga. Madina bir şey plus me loveni o'chirmagin. Bor. Ko'tar partani. Eh, he, nima qilgansizlar? Kovush qatarib yopishtirganmisizlar, sigirlar. Kim chaynagan buncha ustoz, man bilmayman. Tozala tez tez bor. 2 3 4. Sani joying 1 2 3 4. Man joyim bo'l, bos. Ey! Man bo'shman. Shu joy tezroq bo'lsang uyga ketasizlar. Ustoz bilan tagidan zvachka olib bo'lmayapti. O'zlaring chaynab yopishtirgansanlar, tozala. Ustoz, doskaga latta tikib keldim. Aylanib ketdi. Asal qizim, chachay qizim, asal bir boncha asal. O'rganinglar mani. Ustoz, biz ishimizni tugatdik. Ha, borlaring bo'l. Alijonova, mana bu ikkita o'quvchini berib turing. Ha, bor, ustozga yordam berlaring. Ketsa ketam dedik. Shahboz, Ha, ketdik 15 minut 15 minut kontra tashlab kelamiz. Ustoz qanida? Ularga o'qituvchilar xonasida majlis bo'lyapti. Men senga kompyuterxonaga kelma deganmidim? Ye, ana bo'lmasam. Ketma qayerda? Assalomu alaykum ustoz. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Men senlarga peshin bo'ldi, uxla deganmidim? Ona, bizani ham lagerga yuboring. Lagerda pishib qolibdimi? Bari uyda ham zerikib yuribmiz-ku. Ha, lagerchilar zerikmayapsizlarmi? Yo, zo'r. Mazza. Yana zeriksanglar, xolangnikiga borasan, zardol terib, kompot bekitasizlar, ha? Minnatdormiz. Uxlaganlarmi? Uxlaganlar. Ona, man hamma baklashkalarni xaltaga soldim. Buchi? Bumi bu bilib. Qo'shma bu yoqqa kel. Dada, sizga somsa Oy qildim. erka qizim, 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 menga somsa olib keldimi? Yoqdimi? Suv olib kel. Yana yeng. Suv. Ona, och qoldim, yeyishga biror narsa bormi? Meni ye meni. Soat nechi bo'ldi? Hozir ovqatlanmay kirma. Ichiga iloning bormi seni? Olov o'ynama, kechqurun joyingga siyib qo'yashasan. Endi birov bo'ldi. Mana shu paxtani tiqib beraman, loyiq bo'ladi. Kiyib ko'rqani. Baribir katta bu. Akamki. Ing'illama, oylik hisob beraman yana bitta. Paxta. Bu qachonni ham sotdik, endi bitta mosh bo'lish kerak. Ona, dadam mosh oldilar. Men senlarga uxla deganmidim? Man ona qidirib yuribman, bular uxlanglar, kiravering. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Haliyam tayyor emasmisan? Hozir bo'laman, hozir o'rtoqjon. Bo'p qoldingmi? Mana hozir 5 minut. Vo, maskaga nima ekan endi? Boshingni yuvganmisan? Hozir vahima qilavermagin, hozir bir pasda bo'laman, ulguramiz. Nimaga bo'lmasa mana vaqtli chaqirding? Voy, nimaga bu ishlamayapti? Dugonajon, qachon tayyor bo'lasan? Shoshiltirmagin, hozir ozgina qoldi. Bo'la qolgin. Qara dugonajon, qaysi birini kiysam bo'ladi? Qaysini kiysang kiy, faqat tezroq bo'lgin, ketaylik. Voy, shoshma, mana bunisini kiya qolaman, bunisi ozgina torda. Mana tayyor bo'ldim. Va nihoyat bo'ldingmi? Ketamiz. Dildora, bo'lmaysanmi? Sani kutib turmaymiz-ku. Nimaga bunaqa mas'uliyatsizsan? Sen jinniroq emasmisan? Voy!